Assalomu alaykum. Va alaykum Yaxshi assalom. keldingizmi? Ha, rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi o'zingiz? Ha. Anaqa konservali narsalarni olib qo'yavera qoldim. Adasi, hali bayramga borku. Ha, mayli, срок endi ancha vaqtgacha turaveradi-yu. Oldim-da. Yaxshi qilibsiz, keling. Bitta butun tovuq oldim. Bitta qazi oldim. Voy, baraka toping. Qo'yamda oldim. Marasimlik o'qib qo'yma, turaveradi. Bo'ladi, shunaqa. Voy bu adasi, mevalar oldingizmi? Mandarin yetadi, ha? Ha, yetadi. Yaxshi qilibsiz, keling. Voy onasi. Na, sanga oldim. Voy, rahmat. Adasi, buni ham olib qo'ya qoling, bayram deymiz. Ha, bo'pti, mayli, qara o'zing. Keldingizmi adasi? Ha. Dasturxon tayyor, bera qo'ying. Baraka top. Yo'q, qo'yaver og'ir narsa. Qara, faqat bolalar muzda ichib qo'ymasin, Ha, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Iletib, iletib berarsan. Ana. Olinglar. Hadi endi yesak bo'ladimi? Voy, bo'ladi qizim, bemalol osh bo'lsa olinglar, hammasidan olinglar, ol. Ol o'g'lim. Olinglar. Anaqa, onasi mana bundan kesib tarelkalarga solib berdi. Xo'p, xo'p, bo'ldi. Oling.